Assalomu alaykum barchaga. BYD Y2 modelini akala o'zimga olmoqchi bo'lyapman. Ya'ni mingani olmoqchi bo'lyapman. Endi qaranglar, mana shu BYD Y2 modeli. Buni nomi ulug'roq, lekin komforti pastroq mana o'zimga hisoblaganda. Endi sizlar maslahatlaring kerak. Mana yerda Beijing mashinasi bor, Beijing U5 deyiladi. Bu ko'pchilik tanimaydi, ya'ni nomi sal pastroq deylik. Lekin komforti kuchliroq, bu lyuksligi, ichida yurishlari, tezliklari bu kuchliroq. Maslahatlaring kerak, iltimos qilaman, shu videoni oxirigacha ko'rib, kommentariyani yozib qoldiringlar. BYD olganimiz yaxshiroqmi? Yoki o'sha Beijing U5 olganimiz yaxshiroqmi? Endi yana bitta farqi bor. Keling, orqasidan ko'rsataylik. Buni orqasi polni ochiladi. Bu ya'ni Spark forma deyiladi. Bunisi sal Cobalt'ga o'xshaydi. Yaxshiroq ko'rsataveramiz. Cobalt'ga o'xshaydi, ya'ni orqasi bagajli hisoblanadi. Endi komfortiga kelganda, ichini ham bitta ko'rsatib qo'ying. Bunisi anchagina komfort bu. Xullas, multirol ham yo'g'i, xullas ham yo'g'i borda, buni bittadan aytish qiyin bo'lsa, bir yarim soat vaqt ketadi. Endi bunga kelsak, bunisi sal komforti, ya'ni ichki qismlarda sal ozroq bo'ladi. O'zlaring ko'rib turibsizlar, ancha-buncha sal ozroq bo'ladi. Akalar, faqat bitta iltimos, videoda oxirigacha ko'rib, menga tanlash yoringlar. Endi mana shu joyda egasi, ya'ni menejeridan suhbat olamiz. Nima maqsadida? Qaysi birini qani tavsiya qilar ekanlar? Men o'zim xaridor bo'lib kelganman. Xudo xolasa nasib qilsa niyat qilamiz, olamiz. Ozgina qoldi. Videoni boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi bo'lsiz, charchamayapsizmi? Xudoga shukr. Endi mana bitta savol qiziqtiryapti. Bu video reklama uchun emas, o'zimga niyat qilyapman. Qarang, anchadan beri shu China Motors'da ishlaysiz, ancha vaqtlardan beri. Qarang, bu ya'ni BYD Y2 bilan Beijingda farqi va ko'pchilik qaysini xohlayapti? Men qaysini tavsiya qilasiz? Endi lekin ergaymachasi minusini ham ayting, plusini ham ayting. Yo'q, yashir shu, bir xil. Qabul, men shuni qasini siz nima qilib berasiz? Misol, men aytdimki, buni nomi ulug'roq, sal komforti pastroq dedi. Beijingda nomi sal ozroq, endi ko'pchilik tanimaydi, lekin komforti kuchliroq dedi. Xo'p, qaysi birini tavsiya qilasiz o'zimga? O'zingizga bo'lsa, aka, qarang. Endi odamni xarakteridan kelib chiqadi o'zi asli hamma narsa sotib olayotgan bo'lsangiz, hayotda nimadir qaror qabul qilayotgan bo'lsangiz, odam xarakteridan kelib chiqadi. Misol uchun odam brendga ko'proq pul to'lashga emotsiyasi ko'proq brendga pul to'lash, ishonchlilik degan narsa bor-da. Misol uchun, da. BYD uchun odamlarni miyasiga brend, ishonchlilik i hamma buzilmaydigan, короче, zo'r narsa miyasiga qolgan. Maqsadga kirib qoldi. Kirib qoldi, bo'ldi uji. O'z rostdan ham shunaqa, aka. Rostdan ham shunaqa. Aslida ham shunaqa. Lekin degan joyi bu qolgan kompaniyalar unaqa yomon degani emas. To'g'ri. Yomon degani emas. Endi oshinga bitta kelib qilaylik, bitta ko'rib chiqamiz. Y2 masalasiga keladigan bo'lsak, Y2 kompaktni puliga arziydigan zo'r mashina. Misol uchun, batareyka jihatdan men ayta olaman, Blade Jelez Fosfat BYD'nin batareykasi elektromobillar rostdan eng kuchlisi. Rostdan kuchli. BYD'ni nima minus tomoni bor buni? Motori elektrodvigatelik kuchsizroq bo'lardik. Batareykasi kuchli, elektrodvigatelik kuchsizroq. U nimaga yordam beradi o'sha sizga eng kuchsizrog'ingiz? Mashinani tezligiga. Demak, haligi 1.5 bilan 1.6 degandaqa narsa. Xuddi shunaqa. 1.5 sekinroq yuradi. Ha, 1.5 anov bor, Gentra bilan 1.8 Lacetti. Ha, o'yot o'shanga, Lacetti 1.8 tez avgon. Albatta. Skorost tez bo'ladi. Xuddi shunaqa. Asosiy jihati shet bo'lyapti. Asosiy jihati o'sha. Mana shu minus bo'ladi bular, o'sha joy. Buni minusi o'sha. Men uchun, ya'ni misol uchun kim uchun qanaqa? Men o'zim sizga shaxsiy tavsiyam aytaman. Siz o'zim uchun deyapsiz. Men misol uchun mayli reklama qilib, o'zim uchun shunaqa. Buni motori sal misol uchun chem kuchsizroq. Ha. O'shani xolos. Y2 niki. Qolganlarniki emas. Xo'p, qolgan tomonlarni umumiy yomon emas. Salon keladigan bo'lsa, xo'p, salon qismini ko'rsatamiz. Ko'rsak. Xo'p, u bilan nima farqi bor buni salonida? Salonda bu ozgina torroq. Bu torroq, lekin tor bo'lganda ham ko'rib turibsiz, unaqa jam emas. Ha. Unaqa juda endi kattaroq vesli odamlarga tavsiya
qilolmayman ochiq net deyapsa. Men katta vesli odamlar bo'ladi-yu, misol uchun 100 kilodan ortiqroq, 150 yosh atrofida. Qilmayman bu mashina, chunki sal nedopni o'tirish mumkin. Qiynalar. Misol uchun ochiqni aytish kerak-ku. Aytaman siz uchun, aka. Eksklyuziv dedi. Qolgan tomonlama, lekin aka men ayb ko'ra olmayman boshqa tomonlama. Lekin bezalatliklar ham bor aka, NFC-lari bor. NFC, PNC, komfort ideal. Men boshqa tomonlama aybini ayta olmayman, zo'r mashina. Xo'p, misol uchun aytib o'tay, birdan multimedia undan tashqari cruise control, cruise control, avtohold. Hammasi misol maksimum qulay qilib chiqarildi. Maksimum. Nima uchun kerak bo'lsa, odamga hammasi bor. Narxiga qara deganday. Keyin sidinalarga ahamiyat berasiz, sportivniroq qilib chiqaring. Da, buni sidinalari ham yaxshi ancha. Xo'p, endi qarang. Xo'p, endi buni tushundim. Endi Beijingga o'taylik, uni plusini va minusini ayting. Yo, buni orqa tarafini bitta ko'rsatib olamiz. Bitta ko'rsatib olaylik. Mana bu ham bitta tomoni o'shani men hozir bir ko'rib chiqsa, ya'ni torroq degan sabab. Da. Misol bo'yi uzunroq odam bo'lsa, salgina tegishi mumkin. Unda ham naqa va orqasi qattiq emas. Buni men bilan kirib, oyoq og'ritmaydi, men bilan yumshoqroq. Ko'zim. Shu tarafdan tiji torroq. Da, o'sha tomoni bor. Endi bu tor degan hali minus taraflama emas, lekin hammasi qadi yosh kattaroq hali baqatmachi baqvatroq odamga tichi torli hisoblanadi. Xuddi shu, bo'yi uzunroq va baqvatroq odamlarga tavsiya qila olmayman. O'sha tomon bu. Bo'ldi. Minusini aytib, plyuslar lekin aka boy aytganda juda ko'p sanasiz ketaveradi. Endi buni Beijing U5 to'g'risi birinchi kelganimda aka mashinaga ya'ni kasal bo'lganim, chunki odamlar bor, o'zingiz shu sohada bo'lsangiz ham mayli brend odamlar chopishi mumkin, siz asli bilasiz-ku qanaqa mashina yaxshiligini ichingizda. Misol uchun to'g'ri odamlar o'qilishi mumkin. Mana shu mashinaga ot kuchi bundan ko'ra 63 marta ko'proq kerak. 60 marta. Tortishi, ot kuchi juda kuchli mashina. Gabarit jihatdan ham gabaritdan katta. Ancha katta. Uzunligini ham qarab qo'yasizlar, uzuni ham anchagina katta. Kobaltga yaqin emas, kobalt bir xil. Kobaltdan uzunasiga uzun. Yo'q-a? Uzun. Kobalt nima uchun bilasizmi? Katta ko'rinadi. Ma mamlaqasiga bali mamunus sal balantroqda. E mamunus balantroqda, mamunus sal dizayni shunaqa chiqarilgan, chem to'r burchakroqqa yaqin bo'lib chiqadigan mashinani gabarit beradi. Ko'rinishi katta ko'rsatadi. Kobalt. Unga ham qo'shilaman. Buni ham ashi, lekin yana buni plyusi va minusi, buni nima minusi? Xo'p, minusini aytib o'tdik-da, birinchi o'rinda. Xo'p, mashinani minusi bilmadim, kim uchundir minus, kim uchundir minus emas. Men lekin minus. BYD E2 ga qaraganda minus. Bunda litiy-ion batareykasi qo'yilgan. Ya'ni bleyjelezin fosfat emas. Bleyjelezin fosfat batareykasi ancha baqvatroq batareyka hisoblanadi, ya'ni umri uzoqroq. Umri uzoq deganda 2,5 million probek deganda. Buni 2,5 million probek. Bunda probegi qancha bergan bunga? Buni probegi bundan yarimlar. Ha, yarimroq o'sha 2 million, 1 million necha? 1 million, 1 million 200 kam 1 million 200 yur beradi aka. Bemalol. Endi bu garantiyasi, o'zi aslidan ko'p yuradi, bu garantiyasi bu asli. Shunaqa. Endi mayli garantiyasida yurib, undan keyin almashtirsa, aka o'ylab ko'ring, 1 million probek haqida gap ketyapti. O'shada uni yurib olishi bor. Siz Mametga chiqsangiz, Malibu 2 ko'rsangiz, 200 ming probek bo'lsa, yeh, nima qilgansiz? Rossiya qatnagansiz. Ha, Rossiya qatnagansiz, devorlatdi u. O'ylab ko'rsangiz, bu 1 million probek ham kichkina emas. O'sha tomonda. Keyin bu brend unaqa elektromobil sohasida unaqa ja tanilmagan. Tanilmagan. Chunki buni fokusi bu kompaniyaning fokusi elektromobil emasdi. Bu ko'proq boshqa, ya'ni Xitoyda buni zavodi aslida kerak bo'lsa, BYD-nikidan ham kattaroq. Просто bu bilsangiz mototsikllar, shunaqangi narsalar, keyin bike firmasinikida bu. Keyin ana katta tank mashinaga o'xshagan narsalar ishlab chiqariladi. To'g'ri. Endi ichki salonini bitta ko'rsataylikmi? Salon qismlariga keladigan bo'lsak, buni qulaylik tarafi kengligi, aka. Xo'p. Qolgan qulayliklari unaqa ja farqi yo'q. Minusini aytib o'tayman, salonda o'zim uchun bilmadim kimga qanaqa. Mambetlarni ko'jini qilish kerak edi. To'g'ri, plastik qilgan, unaqa qirilmaydigan yaxshi plastik, qimmat plastik bo'lsa ham, baribir plastikda endi qanaqa. Biz hali kobaltlarga o'xshatib qo'ygan. Yo'q, kobaltga ancha qimmat, aka, o'zimizda chiqarilayotgan ko'jalardan ham qimmatroq mana plastik. Yo'q. Lekin plastikda baribir bu. Ming qilsa ham.
Mana yumshoq. Shu xolos va keyin monitorda. Ha, monitori buniki Android emas, o'sha tomon bu. O'sha tarafi bu. Bu atak maksimum qulaydi hamma tomonlama. Masalan, men o'zimga shaxsan yoqadi. Mamitlari ham chiroyli dizaynlari, oddiy. Uniki yetib bergan bo'lsangiz, to'rtburchak monitorda o'zim qo'yib qo'yganman tomon, oldan tekis dizayni. Tekis o'pgan xolos unda. To'rtburchak monitorcha o'z betda tablo bor. Unga ham qo'shilaman lekin. Akalar, qaranglar, shu joyni ko'rib o'tdilaring. Eng zo'r tarafi edi, bu orqasiga o'tirib ko'rgandiga uni. Ha. Bunga qarang endi. Bu bo'yi uzun odam o'tiradi, farqi endi ko'ryapsizmi? Boya radiatsiya u bilan menimcha qolyapti. Ha, to'ppa to'g'ri. Ancha bordi. Voy men mana ancha orqaga surganman. Keyin yana bitta narsa, tushayotganlarda yaxshilar ahamiyat beringlar, qaytarib ham qo'ymadilar, o'zini holida turibdi. O'shanda ham ichi keng mana. 100%. Akalar, shu joygacha mana ko'rdilaring, qaranglar. O'zlaring tavsiyalaringni beringlar. Xo'p, mana ikkinchisi deylik mana. Beijing U5 2 yaxshiroqmi? Albatta kommentariy yozishlaring uchun yo BYD Y2 model yaxshiroqmi? Endi to'g'ri bunda orqa bagaj yo'q, faqat polni ochiladi, shu minusi. Nu lekin yo bu ham aslida jayunchalik yo'q. O'z aslida bir-biriga narx jihatdan va komplektatsiya o'xshashi mumkin, nu kuzov jihatdan bir-biriga o'xshamaydi, lekin to'g'ri. Bu hatchback uslubi deyiladi mashina. Hatchback uslubi bo'ladi. Uni ham bagaj unchalik emas. Lekin Beijingda bagaj ham aka dahshat ekatdi. Akalar shu joyga nima deysizlar? Bu yaxshiroqmi? Sizlarning o'zingizning fikrlaringizda yo bunisi yaxshiroqmi? Kommentariyani albatta yozib qoldiringlar. Qaysi birini menga tavsiya qilgan bo'lardilar va muxlislardan bitta so'rash kerak-da. Xudo xolasi niyat qilyapsiz yo bunisini yo unisini. Shu? Xo'p, agar mavoda ikkalasi ham yoqmay qoladigan bo'lsa yoki narx pul to'g'ri kelmay qoladigan bo'lsa, ikkalasining narxi bir-biriga yaqin. Masalan, 200 dollar, 300 dollar razisi. Narxini aytaylik, bunisi qancha? Xo'p, buni 21500 sotyapmiz o'zi. Aha. Men aka hech kimga bermaganman, hech kimga e'lon ham qilmaganman. Hozir shuna keldi. Ha. O'g'il bolachaga. Hop. Shuna 21 mingga qilib beramiz. 21 mingga qilib beramiz. Sizga kanalda kelsa. Ha, agar yana ham bir nimadir qilmoqchi bo'lsa, bonuslar ham kitga bir bolalar qilib yuboramiz yana. Qanaqa bonus bo'ladi? Tanirovka polik bonusiga tekinga qo'yaramiz. Xo'p, endi qarang, bunisi nechi pul bunisi? Xo'p, aka, bunisi 20500 qilib beramiz, bu oxirgi narxi. 20500 qilib beriladi. Qarang, endi mabodo, xo'p, mendan tashqari birorta odam kelib qolsa, qaysi birini nasiya savdoga olsa bo'ladi? Nasiya savdoga ham bormi o'zi mashinalaringni, o'zi mashinalaringni? Hammasini olsa bo'ladi. Ya'ni o'zimiz leasing kompaniya bor, shartnoma qilgan. Misol uchun hech qanaqa qaror emas. Penya bilan, misol uchun penya tug'i, bunaqa narsa bo'lmaydi. Aha. Misol to'lovlar kechiktirib, bunaqa narsa bo'lsa, penya tug'i, bunaqa bo'lib, mashina olib qolib, bunaqa bo'lmaydi. Yo'q. Faqat misol uchun shartnoma keltirilgan 3 oygacha mavodo to'lamay, kechiktirib bunaqa bo'lsa, mashina olinishi mumkin. 3 oydan o'tib ketib qolsa. O'tib ketib qolsa, endi misol uchun 3 oy ham kichkina muddat emas, bir fasl o'tib ketadi aka. To'g'ri. Ya'ni boshlanish to'lovlar ham yetib o'tib ketdi birdan. Buniki 6150 dollar bo'ladi, primerni boshlanish to'lovi. Xo'p, buniki tak. Buniki ham 6300 dollar atrofi bo'ladi aka. 6300 dollar atrofida bo'ladi. Agar bo'lmay qolsa, bular narxlarni salqimatli qilsa, BYD Seagull mashinasini tavsiya qilaman. Xuddi o'shalarga o'xshab, kilometraj bir xil. Ya'ni ularni kilometrajini aytib o'tmadim, to'g'ri. 400 km yuradi ular. Bu ham u ham 400 km. Bu ham 400 km yurib beradi. Ha, ha, 300 demak 400 km dan yuradi. Xuddi shuna. Bitta zaryadkansiz uyda to'ldirish necha pul bo'lyapti? Buniki uyda to'ldirsangiz 15 ming so'm, oshib borsa 15 ming so'm, uniki ham 20 ming so'm maksimum. Ha, uy sharoitida to'ldirilsa 7 kilovatni zaryadnaydi. Ha, yaxshi, bu narxchi. Xo'p. Buni aka narxlari keladigan bo'lsa, buni ham hozir skidkasi ketyapti. 17600 dollarga qilib beramiz. 17600 dollarga qilib beramiz. Xo'p, undan tashqari Rossiya boshladi. Bular qanaqa bo'lyapti? Necha bet o'lyapti? Qanaqa mashinalarimiz bor, mashina uch o'zini aytib o'tdik. Va buni boshlanish to'lovini aytib o'tib ketay, agar leasing qilmoqchi bo'lsa, 5150 dollar, 5200 dollar bilan boshlanish to'lov bilan chiqarsa bo'ladi. Mana mashinamiz necha pul bo'lmasa? Xo'p, bular aka BYD Seal mashinasi. Ha, BYD edi. Chotki mashinasi, menga ham yoqadi mashinasi. Chunki bilasizmi nima uchun? Odamlar bor-ku, mana nimasi. Siz nimadir sotib olsangiz, o'rtog'ingiz ham xuddi sizga o'xshab sotib oladi-da. Ha, ha, to'ppa-to'g'ri. Ay, shu yaxshi bo'lsa,
bu noodatı fikirlediği odamlar için de ki. Mesela Namangan'da BYZ Han, birinci kez vaktlarımız BYZ Hanlar vardı. BYZ Han, öz elektronik kamerada Hanla yürürdü. Ha. Lekin sil juda diğerli yoktu umuman. BYZ sil yoktu. Xo'p. Bitta aka, bitta qorasidan oldi. Umuman endi u aka ancha bir nabishni odam o'zi haqiqatan. Qorasidan oldi. Mazaq yurdi, Namanganda bitta yurdi hamma taniydi, ishonasizmi? Hozir o'sha kishining mashinasi o'tsa hamma taniydi, chunki Namanganda bir dona. Bir dona. O'sha kishiligini emas. Vashni nabishnida mashina zo'rostan zo'r. Nima uchun hamda tanlashadi? Prosto biznes klass o'zimizni Malibu'larga sal tortib ketadigan shunaqa. Narxini aytmadingiz. Narxi 37 ming dollar aka. 37 ming. Qancha to'ladi, necha kilometr yuradi? Xo'p. Bitta zaryadni o'zi bilan aka primerni to'lishini aytaman, tak 30 ming so'm maksimum to'ladi. 30 ming so'mga to'ladi. Ha. Men soati, masalan, hamma har xil foizda zaryadga qo'yishadi, misol uchun zaryadga qo'yadi. 30 foizda zaryadga qo'yadi, 40 foizda zaryadga qo'yadi, 20 foiz. Primerni aytaman, kechasi qo'yib qo'ysa, ertalabgacha to'lib turadi zaryad. Ha, zo'r. Necha kilometr yuradi? Tushunsan. 550 km yuradi. 550 km yuradi xonamiz bunisi. Bundan yuqoriroq yuradi xona ham bor-a? Bor. U 700 km yuradigani bor. Full way komplektatsiyasi, long range versiyasi. Uni narxi 43 ming dollar. Uni narxi 43 ming dollar. Shunga ham berasiz. Ne darajadagimiz aytib o'taylik. Vindarojnik KX3 Pro. Buni ham batareykasi bilan jelez fasad, BYZ batareykasi qo'yilgan, aka. Mashinaga. Bunga BYZ batareyka qo'shib qo'yilgan. Mashina narxi keladigan bo'lsa 27 ming sotamiz, 26,5 ming skidkada qilib beramiz. Sizning kanalingizga kelishsa agar. Xudo xolasa. Faqat iloj bo'lsa etsin, mana shu shu kanalga kelaman, chunki hammaga ham qilib beramiz, aka, rostini aytaman. Mashinasi ham bor. Gazini bosdan ko'rdim deb aytsalar ham o'zlariga bonus bo'ladi. Qilib beramiz. Narxi nechpi? Narxlariga keladigan bo'lsa 27 ming, 26,5 qilib beramiz. Xo'p, necha pulga to'ladi, qancha yuradi, shuni ham aytib o'ting. Narxiga qarang. 25 ming, 20 mingga to'ladi zaryadkasi, 400 km yurib beradi. Panorama tomi, 360 kameralari, hamma qulayliklari bor. Bunda hamma eng full pozitsiyasi bu. Endi hammasini aytyapmiz, keling, mana tashqarida mana o'zimni yoqtirgan mashinalarimni bir ko'rsatib o'taylik. Ya'ni men to'g'risi birinchi mana shu China Motors'ga kelganimda mana shu M4 ga ishqim ketgan va shunda qolganman. Hop, M4 necha bo'lyapti? M3 necha bo'lyapti? Shuni aytib o'taylik. Xo'p, M4 mashinalarimiz aka, bilsangiz kerak, 10 bittaligi, 9 taligi bor. Ularda hammasining narxi bir xil 23 ming dollardan hozirgi kunda. Undan tashqari mashinani o'ziga biz bonus qilib beramiz. Hop. Hiç kim qilib bermagan, 100% javob beraman. To'liq qo'shib beramiz bonusiga, tonirovka qilib beramiz M4 ga, M3 ga tumanni qo'shib beramiz, aka. Undan tashqari tonirovkasini ham qilib beramiz. Ha, mashinangiz tayyor turdi ekan, tumanningiz ham bor ekan, tonirovkasi ham bor ekan. Tayyor turdi ekan. Xo'p, bunlarni endi qarang, zapchasidan muammo bo'lyaptimi? Namanganda o'zi servislarimiz bor. Zapchas-mapchas muammo bo'lmaydi, olib kelib beramiz hamma zapchasini. Bunda muammo yo'q. 1 yillik garantiya servislarimiz bor, aka. Bemalol-a. Bunda olsa buni ham xuddi shunday bo'lib to'lash, leasing orqali olsa bo'ladi yoki naqd to'lov bilan olsa bo'ladi, muammosiz. Xo'p, bo'lib to'lashga deganda, xo'p, qarang, necha pul bilan olsa bo'ladi mana shu 23 minglarni? Necha pul oldindan berish kerak? Xo'p, buni aka oldingi to'lovi, bosh to'lovlari taxminan sizga chiqadi 7000 7,5 ming dollar atrofi boshlanish to'lovga chiqadi. 7000 dollarga bemalol aqana uzishga olsa bo'ladi. Bemalol. Hop. U uzishga oldi degani qarabdi, bu necha oylarga beriladi, shuni aytib o'taylik. 1,5 yildan 3 yilgacha. 1,5 yildan 3 yilgacha o'zini sharoitiga qarab kelishadi. Xuddi shunaqa. Zo'r. Qancha e'tirofingiz o'shancha tezroq tugaydi. Qancha o'zi endi hisobingiz chiqsa, lekin buni olib liniyaga qatnashyapti. Eng qiziq tarafi akalar, ya'ni shu yerda zo'r narsani aytib o'tdi. Rossiyaga qatnashyapti, Rossiyaga chidab beryaptiki. Endi o'ylab qo'yavering, Rossiyaga chidagandan narsa bu shahar ichida bemalol yuradi, xohlagan joyiga yuradi. Buni kelib, mana shu yerda bemalol minib ko'rib, ko'nglingizga yoqsa olishlaringiz mumkin, tezroq ko'rishlaringiz mumkin akalar. Agar shu joygacha ko'rganlar, men gazini bosdan ko'rdim desalaring, kelinglar, bonuslari bor. Kimgadir agar zarur bo'lsa, endi qani aka, biz adresini ham aytib o'ting, qayerda turibmiz? Adresimiz aka, Namangan shahar, Lola yo'nalishi,
chap tomonda Sardoba, o'ng tomonda Chorsu, to'g'ridan Dvoretsdan Lola Jahon bozoriga kelishda Boburshoh ko'chasi Sherdor restoranining yonida. Sherdor restoranining yonida. Akalar kelaverasizlar Namanganga, bormi shu joyga bitta podyezdga qolasizlar. Albatta yoqqamasa like deb bosing, do'stlar, podyezdga qilishni unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, ko'rishguncha deymiz.